Shavkatbek Omanov, birodarimiz, assalomu alaykum domla. Shialar haqida ma'lumot bersangiz, ilmingizga Alloh ziyodlik ato qilsin, debdilar. Shialar, shia bu taraf degani, tarafkash. Qur'oni Karimda min shiatihi keladi. Ya'ni Musa alayhissalom Misrga kelganlarida Misrning qibti millatiga oid tarafkashlaridan, ya'ni o'zlarining Bani Isroildan bo'lgan tarafkashlarini janjallashayotganlarini ko'rib qolganlarida hada min shi'atihi va hada min aduwwihi deydi Qur'oni Karimda. Bittasi o'zining guruhidan edi, o'zining tarafkashlaridan, ya'ni Bani Isroildan edi, u narigi dushmanlardan edi, ya'ni qibtiylardan edi deydi. Shi'a ma'nosi shu tarafkash degani. Nimaga shi'alik tarafkashlik ma'nosiga ifoda qilib qolgan, bir jamoaga nom bo'lib qolgan desa, shi'alar ahli baytning tarafkashlarimiz deyishadi. Shi'alar o'zlarini shi'amiz deyishadi. Ahli tarafkashmiz deyishadi. Biz shu payg'ambar alayhissalomning avlodlariga zulm qilingani uchun, ularning tarafini olganligimiz uchun nomimiz shi'a bo'lib qolgan deyishadi. Agar payg'ambar alayhissalomning avlodlarini himoya qilish, u zotning avlodlariga tarafkash bo'lish shi'alik bo'lsa, unda men ham shi'aman degan Imom Shofiy. Eng katta shi'a manman deganlar. Agar tarafkashlik shunaqa bo'lsa deganlar. Ta'rif shu ma'nodan kelib chiqqan. Lekin shi'alik islom aqidasiga siyosiy ma'noda ixtilof qo'zg'ashlik uchun zimdan tayyorlangan toifa hisoblanadi. Aslida shi'alikning kelib chiqishligiga sabablardan biri katta bitta imperiyaning ag'darilib tushganligi, tamomila yer yuzida barbod bo'lib Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning qo'llarida mag'lub bo'lganligining alamini olish uchun milliy mujodala, milliy g'oyalar bilan zindan berkitilgan toifa Hazrati Umarga qarshi dushmanlik ma'nosida yuzaga chiqqan. Shuning uchun Hazrati Umarni so'kish shi'alarning aksar toifalarida iymonning asoslaridan hisoblanadi. Abu Bakr Siddiqni zolim deyishadi, Hazrati Umarni so'kishadi, Hazrati Usmonni so'kishadi, Hazrati Oyisha onamizni zinoda ayblashadi. Zinokor deyishadi. Astagfirullah. Subhanaka hada buhtanun azim. Shi'alikning o'sha boshlanishi, yuqorida aytganimizdek, avvalgi suhbatimizda aytdim, Abdulloh ibn Saba degan yahudiy millatiga oid odam musulmon bashara bo'lib, ya'ni troll bo'lib. Nomi boshqacha bo'lgan buni. Abdulloh ibn Saba qo'yib olib, musulmonlar ichida turli xil fitnalarni tarqatib, shi'alikka orqadan turib pul bilan xop-xoplagan odam. Dastlab Hazrati Alining tarafkashlari bo'lib yurishgan, keyinchalik bu narsa siyosiylashib ketgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlarini himoya qilish, u zotning ahli baytlariga muhabbat qilish islomning asoslaridan. Xususan mana bu Qodiriy tariqati bor. Qodiriy tariqatida tavhiddan keyin Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ittibodan keyin ahli baytga muhabbat tariqatda turadi, tariqatning asoslarida turadi. Bu bor narsa. Lekin bu shi'alik toifasi islomning aqidasiga siyosiy ma'noda milliy mujodalaning yashirincha, ya'ni razvedka deydi-yu, razvedka asosida qurilgan tashkiloti deydi ulamolarimiz. Ular orasida kufrga ketganlari ko'p va kufrga ketmagan bid'ati ahli bid'at toifasida qolgan isna ashariyaga o'xshagan o'sha zaydiy toifalariga bo'linadi. Bularni biz ahli qibla deb kofir sanamasdan, shi'a bo'lsa-da ahli bid'at deyishligimiz bor, lekin ko'plari rofizalar deb nomi bilan mashhur bo'lgan toifalar dindan chiqqan sahobalarni haqorat qilib va hatto Hazrati Alini payg'ambarlik da'vosiga qaytadan yana qaytib keladi degan da'volargacha borishgan. Ibn Taymiya rahimahullohning o'zini davrida shi'alarning bu rofiza toifasiga qarshi kurashi maqtovga sazovor ishlardan bo'lgan.
Shiyalarning o'sha avval aytganimizdek ilmiy asos deb o'rtaga qo'ygan juda ko'p gaplariga Ibn Taymiyya juda keskin zarbalarni bergan. Shiyalikning yahudiylikdan kelib chiqqanligini, shiyalikning ba'zi bir qo'llari nasroniylikdan foydalanganligini ilmiy asosda isbotlagan. Ular adashgan toifa. Modomiki kufrga tushmasa kofir demaymiz, ahli bid'at deymiz. Bugungi kundagi shiyalar o'sha Isna Ashariyya bilan Zaydiyalari siyosiy ma'noda davlat qurishgan, Eronda davlatlari bor. Tamomiyla ruhoniylarni boshqaruvidagi davlat. Ularda kiyimlar ham diniy libos sifatida amalga oshiriladi. Diniy libos. Oyatullohlari alohida kiyim kiyishadi. Sovib ketdi uyimiz. Alohida sallalari alohida diniy libos sifatida e'tirof qilinadi. Shiyalarga to'xtalarmiz. Shiyalarning toifa bo'lib chiqishligidagi g'oyalari xalifalarni, islom ummati tan olgan avvalgi xalifalarni zulmda ayblashgan, tog'utlikda ayblashgan, ularga ergashgan ulamolarni barchasini saroy mullasilikda ayblashgan. Bugungi kundagi ixtilof qo'zg'alayotgan toifalarning deyarli barchasida shiyalikdan bir nasiba bor. Ya'ni adashgan shiyalikdan. Saroy mullasi deb ulamolarga osilish, o'zidan yuqoridagi ummatga zarar yetkazishlik uchun ularni tanqid qilishlik shiyalikning viruslaridan. Shiyalikni viruslaridan. Shiyalar shu uslubni qilishgan. Sahobalarni hammasini adashgan deyishgan. Sahobalardan faqat ahli baytgina najot topgan. Qolgan hammasi murtad bo'lgan deyishgan. Oysha onamizni zinoda ayblashgan. Bugungi kundagi xavorij toifalarining ham, xavorij deganda barcha ahli sunnadan chiqib ketgan toifalar. Barchasi mana shu uslub bilan, shiyalardan olgan uslub bilan islom ummatiga zarar berishadi. Abdulloh ibn Saba Misrda o'tirib olib, Madinani dabdalasini chiqargan. Misrda o'tirib olgan, odamlarni to'plab, ularning kallasini, miyasini zaharlab, miyasi zaharlanganlar ham mansab so'rasa mansab berilmagan odamlar bo'lgan. Ular miyasi zaharlanib Madinaga borib turib isyon qilishgan. Bugungi kunda yo'qmi? Turkiyaga o'tirib olib, o'zi xavorij, tamomiyla o'zidan boshqa o'ziga ergashmaganlarni yo'ldan adashgan deb Imom Maturidiyni adashgan toifa deyotganlar yo'qmi? Nomini Abdurrohim Shoshi deb qo'yib olib, tamomiyla ixtilof qilayotgan shiyalikning uslubi bilan musulmonlarga vahshiylarcha tashlanayotgan bunaqangi jirkanch toifalar yo'qmi? Ibn Taymiyya shuni aytadi. Ibn Taymiyya aytadiki, rofizalik shiyalikning islomga kelayotgan zararlarini uslubi yahudiylik bilan nasroniylikdan olingan deydi. Yo'qmi bular? Ramazon Butini kofir deb rolik qilib chiqarib tarqatganlar. Shiyalikdan nima farqi bor bularni? Hazrati Umar yo'ldan adashgan kofir deganda o'sha shiyalar o'tirib olib shu gap gapirgan boshida. Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf yolg'onchi, shirkka dalolat qilgan rolik deb tarqatgan. Shular emasmi shu o'tirib olib shu shiyalikdan nima farqi bor bularni? Shiyalik faqatgina yo Ali deyish bilan bilinmaydi, shiyalikning uslubi ahli sunna val jamoadan chiqib olib turib tamomiyla muammolar ustiga qurilgan yo'nalishlarga aytiladi. Hizb-i Tahrir jamoasi o'tirib olib turib musulmonlarni har joyda yomonlab o'tirishibdi. Birinchi mavzulari imomlar. Imomlar haqni gapirish kerak, imomlar haqni berkitishadi. O'ziga olib kelib turib bir hafta shu masjidda 5 vaqt namoz o'qib ber desangiz, ko'rasiz ahvolini. Shiyalikni nima uchun haqiqatda shiyalikni o'rganib qo'yishimiz kerak? Shiyalik islom ummatining ichidan chiqqan eng zarar kunanda toifa.
İslomga boshqa millatlardan ko'ra shiyalar eng ko'p zarar bergan. Ularning uslublari bugungi kunda barchaga yuqqan. Shu uslubdan foydalanishadi. Missionerlar asosan islomga zarar bermoqchi bo'lgan missionerlar bor. Yehova shohidlarini tarqatishadi. Bu har xil o'zlarining yo'nalishlarini tarqatadiganlar uslubni shiyalarning uslubidan olishadi. Chunki 1000 yillik tarixga ega, 1000 yildan oshiq tarixga ega bo'lgan bu maslak. Xavorijiylikni tarqatayotganlar islom ummatini ichidagi muammolarni ko'tarib chiqib, bu muammolarga qarshi o'zini haqparvar qilib ko'rsatayotganlar, u yoq bu yoqda o'tirib olgan odamlarning barchasi shu shiyalikdan olgan uslubni. Biz bu muammolarni ilmiy yechim bilan hal qilishimiz kerak. Salohiddin Ayyubiy Quddusga hujum qilishdan oldin 50 ta jang o'tkazgan. 50 tasi shu rofizalarga qarshi bo'lgan. Musulmonman deb islom ummatini ichidan turib olib, musulmonlarni ichidan yemirayotgan 50 ga yaqin odamni, ya'ni 50 ga yaqin toifalarni adabini bergan birinchi. Shunda ba'zilar so'ragan, nima uchun siz Quddusga hujum qilishdan oldin 50 ga yaqin bu toifalarga hujum qildingiz? Deganda, men oldinga qarab fath qilar ekanman, orqamdan pichoq uradiganlar bo'lishini xohlamayman degan. Salohiddin Ayyubiyning gapi. Hozir orqamizdan pichoq urmayaptimi shular? Kim musulmonlarning orqasidan pichoq uryapti? Yuzini berkitib olib. Abdurahim Shoshi pichoq urmayaptimi orqamizdan? Bizim musulmonlarning oramizda adovat qo'zg'amayaptimi? Jamoatlarni ichiga shubhalar tashlamayaptimi? Tashlayapti. Mana shular shi'a uslublari. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Ilm o'qib, ilm o'rgangan odamlarga ergashishimiz kerak. Bu yuzini berkitib olib turib, trolling shtatlari bilan ishlayotgan odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qiziq hodisa bo'ldi. Qarang, hali Abu Abdulloh nomi bilan kirib olib, trolling qilgan odamni shtatlarigacha gapiruvdim, falon shtatda odamlar bular desam, yo'qolib qopti. Demak, bilib qolganligimizni bilib qolishdi. Alloh taolo o'zi bu ummatga yordam bersin. Hazrat Ali radhiyallohu anhu aytardilarki, shunday zamonda yashayapmiz, tirik yurishimiz mo'jiza derdilar. Bu nimani bildiradi? Faraz qiling, tasavvur qiling, Hazrat Ali aytayaptilarki, shunday bir zamonda yashayapmizki, tirik yurishimiz mo'jiza deyaptilar. Bu degani atrof chekada dushman tiqilib yotibdi degani. Men seni do'stingman deb Hazrat Aliga nisbatan orqasidan xohlagan paytda pichoq urishga tayyor bo'lgan odamlar bo'lgan, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb turgan odamlar. Inil hukmu illa lillah deb turgan odamlar. Hozir shunaqa emasmi? 20 talab, 30 talab kuniga tahdid xatlari olamiz. Olamiz boshingni, kallangni olamiz, sen tog'utsan, sen saroy mullasisan deydiganlarning gapini olamiz har kuni. Shuning uchun ilmiy asosga ergashishimiz kerak. Qolgani hammasi Allohning qadariga bog'liq.